Hammaga assalomu alaykum. Bugungi kunda yo'llarning sifati kundan-kunga oshib bormoqda. Haqiqiy yo'lsiz sharoitlarda yuradigan avtomobillarga esa talab kamaymoqda deb o'ylashingiz mumkin. Ammo statistik ma'lumotlarga qaraganda unday emas. Kuchli, tengsiz va yo'l ekstremal avtomobillariga qiziqish kamaymagan. Bugun sizlarning e'tiboringizga dunyodagi antiqa tipdagi yo'l tanlamas mashinalar haqida gapirib bermoqchimiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Barcha yerlarda yuruvchi sherif. Bu kichkina mashina tezlik uchun yaratilmagan. Avtomobilning eng katta tezligi 45 km/soatni tashkil etadi. Lekin o'zining sekin yurishiga qaramay, bu Rossiya avtomobili Suvda soatiga 60 km/gacha yurishga qodir. Bu mashina o'zining suzish qobiliyati borligi tufayli sizni botqoqlik va boshqa suv bosgan hududlardan olib o'tishga qodir. Agar siz daryo yoki botqoqlikdan kechib o'tmoqchi bo'lsangiz, qayiq yoki boshqa maxsus transport vositasini sotib olishingizga hojat yo'q. U sizni odam oyog'i yetmagan joylarga ham yetkazishi mumkin. Yana bir barcha yo'llarda yuruvchi avtomobil shaman 8x8. Bu avto 4 tonna 800 kg og'irlikka ega. 146 ot kuchiga ega dizel turbo dvigatel bilan jihozlangan. Shamanning uzunligi 6.4 metrga teng. Eni esa 2.5 metrni tashkil qiladi. Balandligi 2.7 metr. Bir qarashda bu avtomobil o'zining tezlik xususiyatlari bilan odamlarni hayron qoldira olmaydi. Lekin uning yo'lsiz tekisliklarda yurishi off-road poygalarining eng qiziqqon muxlislarini ham hayron qoldirishi aniq. Shaman 4 ta g'ildirakli o'qlar bilan jihozlangan va bunda avtomobilning barcha g'ildiraklari tortish vazifasini bajaradi. Mashina butunlay o'zgaruvchan tizim bilan jihozlangan. Masalan, faqatgina oldi g'ildiraklarni ishlata oladigan rejimni ishlatishingiz mumkin. Bunda faqatgina 4 ta g'ildirak ishlaydi. Agarda siz qiyin o'tish yo'li bo'lgan cho'l hududi yoki boshqa joylardan o'tmoqchi bo'lsangiz, 8x8 rejimini yoqishingiz mumkin. Tertelli Nissan X-Trail. Bu avtomobil Nissan X-Trail asosida yaratilgan bo'lib, Yaqin Sharqda ushbu nusxani reklama qilish uchun ishlab chiqarilgan. Yaponlarning bu mashinasida g'ildiraklar o'rnida tritillar ishlatilgan bo'lib, ular o'ta serhasham ism, ya'ni Desert Warrior nomini olgan. Lekin kompaniya bu avtomobilni tritillar bilan ishlab chiqarishni rejalashtirmagan. Qumliklarni zabt etuvchi bu avtomobil faqatgina marketing uchun sanoqli ishlab chiqarilgan va aytib o'tish kerakki, bu reklama omadli bo'lgan. Avtomobil Xunta. Bu transport vositasi Belarus va Nemis kompaniyalarining qo'shma mahsulotidir. Avtomobilning asosiy diqqatga sazovor jihati bu rus mashinasiga o'xshab, suvda harakatlana olishidir. Bu mahluq faqatgina suvda harakatlanishligini namoyish etib qolmay, har qanday sharoitlarda ham yura olishi bilan tahsinga sazovor. Uning eng katta tezligi 50 km/soatdan iborat. Avtomobilning benzinli dvigateli 81 ot kuchini tashkil qiladi. Dizelli dvigateli esa 95 ot kuchiga teng. Chevrolet Colorado ZH2. Bu ekstremal nusxadagi avtomobil General Motors kompaniyasi tomonidan Amerika Qurolli kuchlari buyurtmasiga binoan ishlab chiqarilgan. Bu mashina yangi Chevrolet Colorado'ning kengaytirilgan shassisiga asoslangan. Ichkaridan va tashqaridan kuchaytirilgan pikap 37 duyumli shinalar hamda maxsus to'xtash uskunalari bilan jihozlangan. Ford Raptor T-Rex. Ushbu avtomobil poygachi Ken Block uchun maxsus yaratilgan. T-Rex 6 ikkili motor B8 bilan jihozlangan. Shuningdek, avtomobil maxsus g'ildiraklari uchun tritilli qurilmalarga ega.
maxsus tritillar va to'xtash uskunalari tufayli avtomobil eng hayratlanarli qor uyumlari orasida ham yura oladi. Land Rover Defender Fly Huntsman 6x6. Qarshingizdagi avtomobil 6.2 litrli V8 motor bilan jihozlangan bo'lib, uning quvvati 430 ot kuchiga teng. Bu maxluq avtomobil tanasining oldingi qismi kuchli motor joylashtirilishi uchun 40 cm kattalashtirilgan. Avtomobilning quvvati barcha 6 g'ildiraklarga teng beriladi. Tananing umumiy uzunligi 120 cm ga uzaytirilgan. Motor hisobiga old qismining uzaytirilishidan tashqari loyihalashtiruvchi muhandislar tana qismini yana 80 cm ga uzaytirgan. GHEO Rescue 2013-yilda Ruminiyaning GHEO Motors kompaniyasi ushbu g'aroyib avtomobilni taqdim etdi. Bu mashina Hammer H1 dan 2 barobar katta bo'lib, notekis joylarda harakatlanuvchi g'ildiraklar bilan jihozlangan. Mashina ekstremal holatlardagi qutqaruv ishlari uchun ishlab chiqarilgan. Masalan, tabiiy ofatlar ko'p uchraydigan joylarda. Avtomobil 11 kishini sig'dira oladi hamda bir necha turdagi dvigatellar bilan jihozlangan. Benzinli dvigatellarning quvvati 340 dan 500 ot kuchiga teng. Dizel kuchlanishli agregatlarning quvvati esa 220 dan 300 ot kuchiga teng bo'ladi. Mercedes-Benz G500 G tipidagi eski mashinalar asosida uzoq yillardan keyin kompaniyaning bunday yangi avtomobil ishlab chiqarishi ajoyib. Bundan tashqari, u butun dunyoga tezda mashhur bo'lib ketdi. Hamda Hammer H1 ni ancha ortda qoldirdi. Bugungi videodagi qaysi mashina sizga ko'proq yoqdi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.